Mana sayyo motor varmi, zidon xutu varmi, muşta to'tchaq tortidigani varmi, muşta danglik markalığı varmi deydiganlar mana shash tursanlar bo'ladi. 2021 9-oy nupskanlagan yerlik birinchi qo'l Vushlaniki D-Max deydigani. Haqiqiy Isuzu ha ma u. Mashina Palyans 1.9 T 4 gang. May serpiyatim ajoyib tuvan. 4 mocha mayaydu mashina. Mangam sapus 71 ming. Ko'p iqtidorli rol, surat muqimlash, iPad ekran, avtomatik birikma xod, to'qliq 4 chaq tortadigan kichik mashinaning iqtidori ma mashinada bor turdoshlar. Ma o'rindiqmi ipak o'rindiq chiqadi. Qish yoz qo'ng'alni terlatmaydigan, to'nglatmaydigan holatda. Mashinaning ichining bo'shlig'im kangri chiqadi. Uchta pulsi muvofiq sayyo motor 4 chaq tortadigan narsam bo'ldi. Zidon xotini olsam bo'ldi dedigan bo'lib qolib qolsa, mana shu tusan bo'ldi. Mashina bek pokiz. Cho'ng suqliq yo'q, olmash yo'q, kesib ulg'aya yo'q, sut qolgan o't ko'ga avval yo'q. Mashina bek bejirim. Undan keyin mashina bo'lsa almashtirish bo'ldi, dekon qilishga bo'ladi. Naq osonlik bo'ladi, pulsim intayin muvofiq, pulsi bek muvofiq. Daykon qilsangmi oldidan 5000 ko'p pulga aktalasizlar mashinani. Inavton yaxshi bo'lib qolsa 5000 ko'p, bo'lmasa 10 ming ko'p, 15 ming ko'p kangir aktalasizlar. Hozirgi mashina o'rni Oqsuv naqmal 24 soat ko'rishga bo'ldi mashina. O'sha pulsi muvofiq ishonchli mashina olsam bo'ldi dedigan bo'lib qolsa, men bilan aloqa qilsam bo'ldi.